onalarni hamma bolalari o'zidan shu Qunduz bobo, mana shunaqa bir hali katta hayotga bular tayyor emasda. Hali katta hayotga bular kelsa, ko'zini ochib turib, ikkita uchta yaqin o'rtog'i 10 yil, 15 yil buni ma'lumotini, informatsiyasini yig'ib, bir kun sotsa, ko'tiga siksa, haligi qo'ynida bir ikki marta ilon olib yotganini tushunsa, hamma ham bu dunyoda senga do'st emasligini tushungandan keyin sen: "Eh, onangizki, hamma yoq rasvo ekan u", deydi. Ungacha bular розовый очки da, бабочки в животе, gullar, haligi qiz kechasi 12da "Yaxshi tushlar ko'ring, muhabbatim, arslonim" deb yozib turib, левый profildan bitta yana bir yo'birchasi bilan gaplashishini ular hali bilmaydi. Bilsa ham tashag'am qilolmaydi. Mana shunaqa hayotda bular maza qilib yashaydi o'zlarini. Aytdimmi haliginda, o'zlarini hayotida bular hammamizdan baxtli. Bir tomondan baxtlariga ko'z tegmasin. Biz esa trumkalarimizni qilishimiz kerak.